Bundan bir yil avval shov-shu bilan o'zbek futbolidan bir umrga chetlatilgan murabbiy Samvel Babayan yana unga qaytdi. Bir vaqtlar Paxtakor va milliy terma jamoani boshqargan mutaxassis endi Toshkentning Lokomotiv klubi prezidentiga maslahatchi bo'ldi. Babayanning kutilmaganda o'zbek futboliga qaytishi ko'pchilikni hayratlantirgan bo'lsa, qaytishning huquqiy asoslari esa javob o'rniga tuganmas savollar paydo qilmoqda. Ma'lum bo'lishicha 2018-yilning 15-yanvar kuni UFF ijroiy qo'mitasi qarori bilan bir umrga futboldan chetlatilgan Samvel Babayan oradan roppa-rosa 15 kun o'tib yana o'zbek futboliga qaytarilgan. Endilikda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bo'lgan tashkilot tomonidan 27-fevral kuni chiqarilgan bayonotda aytilishicha, bunga Toshkentning Bunyodkor klubi yozgan kafolat xati sababchi bo'lgan ekan. E'tiborli tomoni Babayanning 15 kundan so'ng o'zbek futboliga qaytarilgani shu vaqtgacha hech qayerda oshkor qilinmagan. Babayanning kunuzga aytishicha, uni milliy terma jamoadan bosh murabbiy bo'lib ishlaganida ko'rsatgan vatanparvarligi uchun oqlashgan va UFFdagilar buni hech kimga oshkor qilmaslikni iltimos qilishgan. Bundan hatto Babayanni ortga qaytargan UFF ijroiy qo'mitasi a'zosi UFA birinchi vitse-prezidenti Umid Ahmadjonovning ham xabari bo'lmagan ko'rinadi. Ahmadjonov o'tgan yilning 20-aprel kuni Chempionat Asia saytiga bergan intervyusida Babayan borasida shunday degan. Uning borasida pozitsiyamiz o'zgarmaydi. Milliy terma jamoadan o'z manfaatlari yo'lida foydalangan deb hisoblaganimiz uchun ham yaqin orada o'zbek futboliga qaytarishni rejalashtirayotganimiz yo'q degan Umid Ahmadjonov. Savol tug'iladi. Ahmadjonov o'zi a'zosi va boshqaruvchilaridan hisoblangan O'zbekiston futbol federatsiyasi ijroiy qo'mitasi qaroridan xabari yo'qmidi? Xabari bo'lgan bo'lsa, u jamoatchilikni aldadimi? Ahmadjonov Babayanning qaytganidan xabari bo'lmay turib gapirgan bo'lsa, UFAni kim boshqaryapti? O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi futbolni boshqarishda qanchalik mustaqil? UFAning mustaqil tashkilot emasligiga, unga qandaydir kuchlar bosim o'tkazayotgan bo'lishi mumkinligiga Telegramda 70 ming o'quvchisi bor bloger Xushnudbek Xudoyberdiyev shubha bildirgan. U UFA tomonidan chiqarilgan bayonotdan quyidagi iqtibosni keltirgan. UFA bundan buyon Samvel Babayan O'zbekistonning hech qaysi terma jamoasida faoliyat yuritishiga yo'l qo'ymaydi. Qo'shimchasiga keyingi faoliyatini Samvel Babayansiz tasavvur qila olmagan Lokomotiv futbol klubining qaroriga ham qarshilik ko'rsatmaydi deyiladi. Qiziq, juda qiziq deydi Xushnudbek Xudoyberdiyev. Mana shu band ko'p narsani aytib turibdi. Demak, taxmin qilsak, UFA rahbariyati haligacha Babayanni ko'rgani ko'zi yo'q. Uning futbolga qaytishidan umuman manfaatdor emas. Ammo qandaydir yuqori kuchlar bosim ostida bunga qarshilik qila olishmaganiga shama qilayotgandek go'yo deb fikr bildiradi xushnudbek.uz kanali yurituvchisi. Muxlislarning ko'pchiligi Babayan mojarosida murabbiyga e'tiroz bildirmagan. Ularni jumbushga solayotgan narsa O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining o'z so'zida turmagani, o'zi chiqargan qarorlarga o'zi amal qilmasligi va subutsizligi. Babayan bilan ishim yo'q. UFAning subutsizligiga hayron qolayapmiz. Aynan Babayan mavzusida UFAga kimdir bosim o'tkazgan bo'lib chiqyapti. Aks holda ular o'z qarorini 15 kunda o'zgartirmas, uning diskvalifikatsiyasini bekor qilganini bir yil bekitib yurmas edi deb yozadi Twitter foydalanuvchilaridan biri. Muxlislar umrbod deb qabul qilgan qarorini 15 kunda o'zgartiradigan va o'zi chiqargan qoidalarga amal qilmaydigan tashkilot va uning rahbariyati kerakmi, yo'qmi degan savollarni berishmoqda.